Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining UzEx Xabarlari teledasturi UzReport TV telekanali efirida. Bugungi dasturimizda birja yangiliklari va kotirovkalari hamda joriy yilning boshidan beri birjaning sement bozorida shakllangan holatlar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Dasturimiz avvalida esa an'anaviy tarzda o'tgan haftada birjaning barcha savdo tizimlarida bo'lib o'tgan savdo natijalari hamda ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha shakllangan narxlar dinamikalari bilan tanishib olishingiz mumkin. O'tgan haftaning asosiy ko'rsatkichlari edi. Endi bevosita birja yangiliklariga o'tamiz. So'nggi haftaning asosiy yangiliklaridan biri bu O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi delegatsiyasining Amerika Qo'shma Shtatlariga uyushtirilgan tashrifi bo'ldi. Ushbu tashrifni uyushtirishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining 5031 sonli qarorini ijrosini ta'minlash doirasida O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasida futures savdolarini tashkillashtirish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat organlari, birjalari, brokerlik idoralari hamda IT va software kompaniyalari bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatishdan iborat bo'ldi. Xususan birja vakillari Amerikaning tovar futures savdolari bo'yicha komissiyasi hamda Kanamara Systems kompaniyasining rahbarlari hamda jamoasi bilan uchrashuvlar o'tkazishdi. Shu jumladan komissiya bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida futures savdolarini o'tkazishning normativ huquqiy bazasi hamda tovar segmentida futures savdolarini tashkillashtirish hamda o'tkazishning davlat hamda birjalar tomonidan nazorat qilinishi keng muhokama qilindi. O'tkazilgan muzokaralar natijasida Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistonda futures savdolarini tashkillashtirishda har tomonlama ko'mak berishga, shu jumladan zarur hujjatlarni taqdim etish hamda soha mutaxassislarini jalb qilishga tayyor ekanligini bildirishdi. Ikkinchi uchrashuv Kanamara Systems kompaniyasining rahbari hamda jamoasi bilan bo'lib o'tdi va uchrashuv yakuniga ko'ra tomonlar o'rtasida o'zaro anglashuv to'g'risida memorandumga imzo qo'yildi. Ushbu memorandumga muvofiq tomonlar birjada futures savdolarini tashkillashtirishda hamkorlik qilishga kelishib olindi. Xususan Kanamara Systems kompaniyasi O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasida futures savdolarini tashkillashtirishda dasturiy ta'minotni taqdim etish bo'yicha o'z takliflarini taqdim etdi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining vakillari Amerikaning yirik birjalari, shu jumladan Chicago tovar birjasi, New York tovar birjasi brokerlik idoralari bilan uchrashuvlar o'tkazishdi.
va o'tkazilgan uchrashuvlar natijasida mahalliy mutaxassislarni, brokerlarni, treyderlarni hamda savdo ishtirokchilarini futures savdolariga tayyorlash bo'yicha o'quv seminar va o'quv kurslarini o'tkazish bo'yicha kelishuvga erishildi. Dasturimiz davomida tovar bozorlariga o'tamiz, ya'ni joriy yilning boshidan beri birjaning sement bozorida shakllangan holatlarga to'xtalib o'tamiz. Ko'rib chiqilayotgan davrda, ya'ni joriy yilning yanvar-iyun oylarida birja orqali sotilgan sementning umumiy hajmi 4.2 million tonnadan oshdi. Va sotuv hajmlariga batafsilroq to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda o'rtacha oylik sotuvlar 688 ming tonnani tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin. Eng yuqori sotuv darajalari aprel oyiga to'g'ri kelmoqda. Ushbu davrda birja orqali 948 ming tonna sement mahsulotlari sotilgan edi. Mahsulotlarni sotishda faol bo'lgan zavodlarning pozitsiyalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda katta o'zgarish sodir bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin. Eng yirik ko'rsatkichlar birinchi navbatda Qizilqum sement hamda Ohangaron sement zavodlariga tegishli bo'lmoqda. Ularning ulushlari 38 hamda 21%larni tashkil etdi. Keyingi o'rinda turgan Olmaliq sement zavodining ulushi 20% atrofida qayd etilmoqda. Bekobod sement hamda Quvasoy sement zavodlarining ulushlari 9 hamda 7% atrofida qayd etildi. Boshqa sement zavodlarining umumiy ulushlari esa 5% atrofida qayd etilmoqda. Endilikda birja orqali sotilgan sementning markalari bo'yicha holatga e'tiborimizni qaratib o'tamiz va bu yerda eng yuqori talabdan ikkita sement markalari foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu PC2AK hamda PC2AI markali sementlar, ularning ulushlari 37 hamda 21%larini tashkil etgan. Keyingi o'rinda turgan PCM400dagi 20-chi markali sementning ulushi 10% atrofida qayd etilmoqda. PCH sementlarning ulushlari 9% atrofida, shuningdek SSPCM400dagi 20-chi markali sementning ulushi 8% atrofida qayd etilganligini ko'rishimiz mumkin. Boshqa markadagi sementlarning ulushlari nisbatan kamroq bo'ldi. Endilikda bevosita barcha markadagi sementlar bo'yicha birjada shakllangan narxlar dinamikasiga to'xtalib o'tamiz va grafikka murojaat qiladigan bo'lsak, bu yerda umuman olganda talab hamda taklif muvozanatlashganligini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida aytib o'tilgandek, savdoga qo'yilgan hajmlar ko'tarilgan. Yilning boshida, ya'ni yanvar hamda fevral oyida narxlar biroz ko'tarildi. 629 ming so'mdan 665 ming so'm miqdorigacha ko'tarilgan, biroq yuqorida aytib o'tilgandek, savdoga qo'yilgan hajmlar ayniqsa aprel oyida ko'tarilgan. Natijada narxlar pasaydi, 585, bu yerda 570 ming so'm miqdorigacha aprel oyida minimal ko'rsatkich qayd etilmoqda. Va so'nggi oyiga, ya'ni iyun oyiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda nisbatan narxlar ko'tarilgan, ya'ni so'nggi kotirovka 595 ming so'mni tashkil etmoqda. Biroq umuman olganda ushbu fevral oyiga nisbatan narxlarning pasayish darajasi bu yerda 11%ni tashkil etdi. Endilikda bozorga talab nuqtai nazaridan yondashamiz, ya'ni sementning hududlarda sotib olish darajalariga to'xtalib o'tamiz. Va bu yerda ko'rinib turibdiki, katta o'zgarishlar sodir bo'lmagan. Eng yuqori talab Toshkent va Toshkent viloyatiga tegishli bo'lmoqda. Uning ulushi 24% atrofida qayd etilgan. Keyingi viloyatning ulushi, ya'ni Surxondaryo viloyatining ulushi 12% atrofida qayd etilmoqda. Shuningdek, yuqori sotuvlar Samarqand viloyatida ham qayd etildi, ya'ni ushbu viloyatning ulushi 11% atrofida qayd etilmoqda. Navbatdagi hududlar, ya'ni Buxoro va Qashqadaryo viloyatlarining ulushlari bir-biriga yaqin, ya'ni 10% atrofida qayd etilmoqda. Boshqa hududlarning ulushlari nisbatan kamroqdir. Bozordagi o'zgarishlarni keyingi savdo natijalari ko'rsatib beradi. Bu yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. UzEx xabarlarini UzReport TV telekanali orqali kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr.